Bu nasıl iş? Bu qanaqasi tog'a? Nerede üstü? Qayerda ustun, qayerda qisqa? Yeğenim. Jiyan, qo'li uzun, aqli qisqa. Ammo hurmatsizlik bo'lgan joyda mana shu ablah doim ustun. Sıkıntı çekmeyiz. Bundan siqilmang. Parayı o kadar tamam. Shunchalik pulni yaxshi ko'radiki, bizga birini bersa, 3 karra foyda qilishiga ishonadi. E'tiroz qilmasdan ham bo'ysunadi. Sizga kim aytgan bo'lsa ham yo'q. Bir ish qilolmaydi. Haqqini bermasdan qo'shiqchi yoki otarchilar hatto kaseta qo'yib ovoz chiqara olmaydi. U bilan munosabating qanaqa? İyidir. Yaxshi. Hep hürmet gör. Doim hurmat ko'rganman. Ammo ishini juda yaxshi biladi, hammani hurmat qiladi. Demir nomi chiqqan. Namımız yayılmadı. Bizni nomimiz chiqmaganmi, Jonpo'lat? Puldorlar orasida emas, bechoralar orasida nomimiz bor. Aynan jiyanim aytganday. Bu odam juda xatarli. Yana pulni eng ko'p topadigan yo'nalishi qalbaki kaseta savdosi. Kimni qanaqa kasetasi chiqsa, darrov o'sha kasetani qalbaki nusxasini undan oldin bozorga chiqaradi. Pullarini shuni orqasidan ishlaydi. Sen gelmez oldun yarim, gözlerim yolda beklerim hala, sen gelmez oldun. Obod bo'ladi. Dayı bu herif toz işi. Tog'a, bu odam mayda ishlarni ham qilgan-a? Chaqir. Ishni kichikidan boshlasang, Horunday boy bo'lasan. Ularga bildirmay hech qanday ish qilish mumkin emas. Hech kimning ishiga Oqsaroy. Biz so'zimizda turamiz. Abini vereceğiz. Og'ayni beramiz dedik, berdik. Vermişizdir. Qancha pul bo'lsa, Ne kadar para? shuncha og'a. O kadar abi. Hadi git şimdi. Endi borib yarısını yarmini aşağıda. pastdan ol. Halit. Allah Allah. Voy xudoyim. Elif bu saatte Elif bu gelmez vaqtda ama. kelmasdi-ku. Oğlum. O'g'lim. Duydum ki anam Onam fasulye ro'yab yaptı. pishirganda bilib kelaverdim. O'g'liginam. Bak şu Elif'e. Elifni qarang. Chiqishini aytsa bo'lardi-ku. Ammo mayli. Qizim hayotimdagi eng ajoyib syurpriz qildi. Ablam değil Opam abi. emas, oy, akam. Çakır abi. Chaqirog'im bir kunga dışarı sizni çıkmamı ko'rishga, istedi. tashqariga chiqishga Seni görüyorum. ruxsat olib berdi. O'g'lim. Onajon, Allah ondan razı. Xudo undan rozi bo'lsin. Diyelim ki bir şekilde... Bir amallab Po'latni chaqirib pullarini qaytarib olishga ko'ndir deb ishontirding deylik. İkna edeceğim tabii. Albatta ishontiraman. Elif, 6 ay çalışmayı 6 oy ishlamasligingni unutma. bir şekilde Mayli, açtım. bu vaqt ham o'tar. Ya sence Bundan keyin seningcha bizga yaxshi ish kelarmidi? Gelir. Niye Keladi. gelmez? Nega kelmas ekan? Ha gelir. Keladi. Kimdan keladi bilasanmi? Mafyadan. Mafiyadan. Ya normal Oddiy odamlar Chaqirning advokatiga ish berishga jasorat qila olishadimi? Gazetelarga Chaqir bilan o'rtamizdagi Chaqirla advokat aramızdaki mijoz avukat aloqamiz müvekkil tugadi ilişkimiz deb bitti diye. e'lon beramiz. O zaman mesele Unaqada çok hammasi önemli. aniq. Chaqir gelir. Chaqir paraları kelib alır. pullarni Bizi oladi. bir yerlere Bizni bir gönder. joylarga Sen de ko'madi. kurtulursun, Sen ham ben de qutulasan, men ham. Bence abartıyorsun Menimcha ya. sal oshirib yubording. Ya nasıl biliyorsun? Nimani xohlasang qil. Efendim anne. Eshitaman, oyi. Elif, tez uyga kel. Anne ne oldu? Oyi, nima bo'ldi? Ne oldusu mu var? Nima bo'ldi deganing nimasi? Darrov uyga kel. Ne olmuş? Nima bo'pti? Allah'ım inşallah Xudo bir şey xohlasa yoktur. hech nima. Geleyim mi? Birga boraymi? Yok. Yo'q, yo'q. Ben sana haber veririm. O'zim xabar qilaman. Anne. Oyi, Fris. Qayerdasiz? Qizim, qara. Ne işin var Eren burada? Bu yerda nima qilyapsan, Eren? Abla hoş bulduk. opa, yaxshimisiz?
hech ham yaxshi emasman. Qanday chiqding? Allah aşkına Xudo bir gün kötü haqqi. bir şey söyleme. Bir kun Oğlum yomon beni narsa görmeye gapirma, geldi. o'g'lim meni ko'rishga kelibdi. Eren javob ber, qanday chiqding? Çakır abi. Chaqiruvga nasıl qanday çıktıysa chiqqan aynı bo'lsa yoldan. shu yo'ldan. Merak etme. Xavotir göreceğim. olmang, qaytaman. Şimdi tadını Endi çıkarabilir necha miyiz? olasak bo'ladimi? Of! Oğlunun bir suçu yok. O'g'lini hech qanday aybi Öyle yo'q, qilma. advokat xonim. Yig'ilish qurboni. Bizim oralarda Biz töredir. tomonlarda shunday. Mermi atılır. O'q otilib bayram qilinadi. İdris Idris tog'ani o'g'li qurbon bo'libdi. Allah Xudo gunohlarini kechirsin. Bizni o'g'il bilib otmagan advokat xonim bolalik do'sti uni qanday otadi? Xudo xohlasa bizni o'g'ilni qutqarasiz, ha? Nima dedingiz? Ikki oila o'rtasida oldindan biroq husumat bo'lganmi? Ne gibi bir? Qanaqa husumat? Ne bileyim. Bilmasam. Qiz davosimi, yer davosimi? Bizim oralarda Biz tomonlarda olsa faqat kan qon davası davosi olur. bo'ladi, advokat xonim. O da Bu şimdi. ham endi bo'ldi. Önceden Oldin bunaqasi bo'lmagan. Tasodifiy o'lim deb ta'kidlaymiz. Guvoh va dalillarni to'play olsak, 3-4 oyda ozodlikka chiqadi. Taksitle Tasodifiy ölmesi o'lim de emas, şey advokat yapmak xonim. Tek kurşun. Bitta o'q bilan Öyle, yığılmış shunday bo'lib kalmış. qopti. Anladım. Tushundim. Ben bu davayı Men bu davoni bo'ynimga olaman. Xudo sendan rozi bo'lsin, kelin qizim. Tövbe Tavba, estağfurullah. astag'firulloh. Bunday Konuşma öyle demang, Cevat Javod Bey. tog'a, Gelin kelin değil, emas, kız. qiz. Hech narsa qilmaydi, bir kun kelin bo'ladi-ku. Abidin Bey. Abidin Bey, bir shart bilan davoni olaman. Para falan da istemem. Pulam kerak emas. Hürriyete şart Ozodlikka koşulmaz. shart qo'shilmaydi. Nedir? Nima ekan? İşte. To'g'ri. Hürriyete shart Ozodlikka qo'shilmamasini shart istiyorum. qo'shilmasligini istayman. Tek bir ifade. Bitta gapingiz suçsuz aybsiz edip dışarıya Erenni çıkaracak. ozod qiladi. Tuncay Tunjay abi og'a buni yolculuğu eshitmasin, meni naq so'yadi ya. Tamam. Bo'pti, Duymamış eshitmaydi. Onu bağlayacak Unga şey yok. aloqador hech narsa yo'q. Bak. Menga bütün qarang. şirketleri Shirkatni Erdal'a Erdal koyduğunu tuzganini, Eren Çocuğun u saf bir yerga şekilde kelganida oraya hech geldi. narsa tushunmaganligini, Erdal tarafından Erdal kullanıldı. uni aldaganini, Erdal'ı Erdalni eskiden oldindan ve bilishingizda, dolandırıcı uni olduğunu tovlamachi ekanligini aytasiz xolos. Ayrıca siz de Sizlarni ham dolandırdığını aldab söyleyebilirsiniz. yurganini aytsangiz ham bo'ladi. İşte onu Mana söyleyelim. shuni aytishga haqqimiz yo'q. Bizi Bizni aldaydigan odamni shu zahoti yo'q, yo'q qilamiz. Tamam. Onu Bo'pti, söyleme. buni aytmang. Anlaştık mı? Kelishdikmi? So'z og'izdan chiqadi, advokat xonim. Men Tunjay og'a bilan maslahatlashib, sizga qo'ng'iroq qilaman. Kalk Cemal'e muş. Turing, Javod amaki. Senin iş Sizni ishingiz deve inat tuya etmezse- pand bermasa bitta. Rahmat. Rica ederim. Arzim ayda. Marhamat. Gülüm en sevdiğin Ataylab yemeği eng yaptın, yaxshi sana ko'rgan ikram taomingni yemedim. tayyorlatdim. Og'zingga ham olmading. Sevmediğim şey. Yaxshi ko'rmaydigan narsalarimni yeb to'ydim. Rahmat. Nesrin, Nesrin, elimi kaldır. qo'limni ko'targanimga bunaqa qilaverma. Bo'ldi-da. Bir şey Hech uzattın mı? narsa qilayotganim yo'q. İstanbul'un Istanbulning sahibini egasini dinliyorum, ko'zlarim gözlerim yopiq holda eshityapman. Ziyo og'a. O'rtamizda ba'zi narsalar narsalar bo'lgan bo'lishi mumkin. Ama bizim Ammo geçmişimiz bizning hayotimiz abi kardeşlikle aka-ukalik sifatida o'tgan. Tombolachiga o'xshagan bir itning oramizga sovuqchilik solishi, ishoning, İnanın beni meni çok juda üzmüş. xafa qildi. Beni de Meni ham, Nejma. Meni ham. Oramizdagi sovuqchilikni yo'qotish uchun Damadının kuyovingizni İstanbul Istanbulga sefiri bosh olmasını bo'lishga senin sizchalik kadar ben de men ham destekledim. yordam berdim. Kam bo'lma. Sovuqchilik ketmagan bo'lsa-da, bir guruhda bo'lib yangi ish qilishimizdan g'ururlanaman. yaşıyorum. Yangi narsa eski narsani o'rniga keladi. Eski eskirgach ketadi. Modomiki bir safda ekanmiz, bir-birimiz bilan talashmaylik. To'g'ri aytasiz, og'a. Asosiy masala nima? Og'a, mollar Karachi portida. Taxmin qilganimizdan ancha ko'p mol to'pladik. Pokiston bojxonalarida qiynalmadik. Faqat ob-havo yo'lga tushishga to'sqinlik qilyapti.
boshqa hech qanday muammo, qiyinchilik yo'q. Xo'rak bormi, Nejmi? Bor. Yo'lga tushishni bilishim bilan qachon portlatishimni xabar qilaman. Amerikaliklarga o'xshab harakat qilishni istamayman. Mol va ishdan o'tgandan keyin mo'ljallayapman. Xo'rak uchun qaysi davlatda o'ylayapsan? Argentinada yuk kemalari bo'ladi. Bizga ishni shunday ajoyib anglatganingda, biz qachon yuzimizni ters burdik, Nejmi? Özür dilerim. Kechirasiz. Misafirin Mehmoningiz borligini bilmabman dedi. Yaxshi. Mana bilding. Qalaysiz? İyiyim. Yaxshiman, o'zingiz. Rahmat. Dışarı çıkıyorum. Tashqariga chiqyapman dedi. Arkadaşlarımla olacağım. Do'stlarim bilan bo'laman. Gecikirsem Kech merak qolsam etme. xavotir olmang. Nega bunaqa qilyapsiz, Miral xonim? Sizga mehmon bor degandim-ku. Benden kıymetli Mendan mi olan azizmi O'rxon og'a? Qayerga ketayotganingizni bilsak bo'ladimi? Babama söyle. Dadamga aytdim. Og'a, nima qilamiz? Sezdirmay kuzatinglar. Xo'p bo'ladi. 90-yillarda dunyoda eng ko'p qarzi bor davlat Amerika Qo'shma Shtatlari edi. Adashmasam, 4 trillion dollar qarzi bor edi. Amerikani yapon pullari saqlab turganida. Keyin nima bo'ldi? Amerika Qo'shma Shtatlari qo'lidagi qurol kuchi bilan neft, tabiiy gaz kabi xom ashyolarni qo'lga olib, dunyoga xo'jayin bo'la boshladi. Va buni epladi ham. Men bir ishbilarmonman. Pul topadigan odam bilan hamkorlik qilishim tabiiy emasmi? Hurmatli Qaraxonli, siz yaxshi ishbilarmonsiz. Biz yana shuni bilamizki, kelajakni ham yaxshi ko'ra olasiz. Bugungacha oldindan ko'rgan narsalaringizni hammasi to'g'ri chiqdi. Biz kelajakni ko'ra olishingizni hisobga olib, sizga hamkorlik taklif qilyapmiz. Amerika iqtisodi inqirozga uchrashi aniq. Turkiya byudjetiga teng boylikka ega bo'lgan katta shirkatlari inqirozga uchrayapti. Mana qarang. Amerika 1970-yildan so'ng neft taqchilligi davrida ishlab chiqarish iqtisodidan moliyaviy iqtisodga o'tdi. Ya'ni qarz berish, pul qo'yish bilan ish qila boshladi. Natijada halokatga uchradi. Amerika sovuq urush paytida qurol sotishdan kelgan foyda orqasidan shu holga keldi. Endi esa hali aytganimdek, dunyoga xo'jayinlik qilishgan kuchini orttirish yo'liga tushdi. Shunday ko'rinyapti xolos. Avval Bag'dodda bo'lgani kabi dunyoning har yerda portlagan bomba Amerika iqtisodiga milliard dollar zarar keltiryapti. Ular oldinlari sumkalarni olib bizni davlatimizda ot yugurtirishardi. Hozir bizning ishbilarmonlarimiz dunyoga tarqalyapti. Keyingi 10 yilda dunyo rus ishbilarmonlarini yaqindan taniydigan bo'ladi. Sizni yurtingiz ham tanisha boshladi. Moskvadan bu yerga bekorga kelibsiz. Mehmet Cho'loq bilan qilgan hamkorlikni men bilan ham qilamiz deb kelgan bo'lsangiz, bekorga harakat qilibsiz. Meni fikrim shu. Keyingi 30 yil ichida Amerika rejalashtirmagan, Isroil tasdiqlamagan bironta loyiha bu davlatda amalga oshmaydi. Bizni o'ziga dushman qilgan loyihalar ham, rejalar ham amalga oshmaydi, hurmatli Qaraxonli. Ko'ramiz. Meni taxminim to'g'ri chiqadimi yo siznikimi? Hammamiz birga ko'ramiz.
Biz hech kimni tovog'ini kish deganimiz yo'q. Ular ham biz ishimizga aralashishmasin. Ters gapirsa men ham ters gapiraymi? Xohlaganingni gapirma, Sen Tom. yok deyince Sen yo'q desang, Oradakilar bu yerdagilarning birbiriga hech qaysi tepmedi o'sha artistga bo'ysunmaydi. Abi. Aka, Gel gitmişken keling shu borganimda peşin muammoni peşin problemi hal qilib çözsün. kelay. Kimsenin Hech kim canı qiynalmasin. abisinin Akasini kardeşini ukasi jinni. Nasıl attın Haligi lan odamni adamı qanday aşağı? qilib derazadan pastga tashlading? Abi manyak Aka, kafayı u takmış, tentak ben meni uçarım. uchgim kelyapti deb turib Uçulan oldi. geyik Men ham uch dedim. Boynuzları Og'irlik ağrıyor. qildi. Uçamadı. Ucha olmadi. Düştü. Yiqildi. Emin misin Shu oğlum yerda burada yeganmiymisan? Abi gözlerine Og'a o'z ko'zlari bilan ko'rdi. Mashinasi qayerda? Otoparka park. To'xtash joyiga qo'ydi. Taksiyle Taksi bilan kel. kahretsin. Jazosini bersin. Ne yapacağız abi? Nima qilamiz, og'a? Bekleyeceğiz. Kutamiz. Eğer bu konuda Agar bu bir to'g'rida tek Xudoning Allah'ın bitta kuluna bandasi xabar bahsedersen, topsa, senin dilingni dilini sug'urib koparıp sho'rva bombaya qilaman. Nasibamiz o'sha yerda ekan. İçeride bir- Ichkarida katta bo'lish yozgan ekan. Meni katta qilolmadimmi, o'g'lim? Anacığım. Onajon, Ana kucağında ona kuzusu quchog'ida olur. ona qo'zisi bo'ladi. Senin hakkın ödenmez. Sizni haqqingizni to'lab bo'lmaydi. Ama ben içeride Ammo men bir ichkarida mard bo'ldim. Mardlik nima ekan, Ermish ota? Biz ayollarga aytib bering. Abla 3-5 Opa, saat 1-2 soatga tashqariga Ne chiqdim. istiyorsun Mendan benden? nima istaysiz o'zi? Ichkarida shunchalik xursand ekansan, unda nega chiqding? Ablamsın. Opamsiz. Sana saygım Sizga sonsuz. hurmatim cheksiz. Ama bana Ammo menga saygısızlık hurmatsizlik etmene müsaade qilishingizga etmem. ruxsat bermayman. Nima qilasan, hayvon? Nima qilasan, urasanmi? Elif, bunday qilma. Otasiz katta bo'lib, otalik qilmoqchimisan? Babasızlığın Otasizlik olduğunu nimaligini bilaman. ablasız da yaparım. Opamsiz ham yashay Otur olaman. yerine. O'tiring. Senga Elif. Elif, Yeter hanım ya. onamni xafa qilganing yetadi. Başlarım. Seni ham, Aline Aliyingni ham, avukat. advokatligingni ham oldingda yosh bola emas. Ayağına değ. Ko'zingga qara. opang bilan bunday gaplashma. Senga bergan tarbiyamga achinaman. Burası Bu yer nima? Kullanmadığım bir Ishlatilmaydigan bitta xona. görmek isterim. Ko'rmoqchiman. Göreceğim şey. Ko'radigan narsa yo'q. İyi. Yaxshi. Burası da Bu yer uykusuz esa gecelerin uyqusiz işareti. kechalarimning guvohi.